بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselam ala Resulillah. Savol beribdiler. Ramazon kelyapti, mana bolalarda bir odat bor, Ramazonda Ramazon aytishlik xonadonlarga borib. Buni shariy hukmi nima deyaptilar? Endi yaxshi gumon qilamiz bu savol berilishligidan, ya'ni inson farzandini shunaqa narsalarda aytishga qo'yib berishi kerakmi degan ma'noda savol so'ralinyapti deb o'ylaymiz. Aslida Ramazondan shunaqa xursand bo'lib bu ruhni odamlar ichiga yoyishlik yaxshi narsa. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ramazon kirganda atakum Ramazon shahrun muborak faradallohu alaykum siyamahu al hadis. Ramazon kelsa shunaqa tabriklaganlar. Ramazon keldi, muborak oy, Alloh sizlarga ro'zani farz qildi deb tabriklaganlar. Ya'ni shunaqangi bir ko'tarinki ruhni musulmonlar ichiga kirgizib, bu shiorni ko'tarishlik yaxshi narsa. Xosatan bunga endi odamlarni urfi qo'shilsa, mana shunaqangi Ramazonlar aytish yoki masalan arab davlatlarida qadimdan chiroqlar yoqib, bu hamma joyni bezash, bu narsalar yaxshi bir islomiy muhitni bir paydo qiladi jamiyat ichida. Ramazon aytish ham shunga qiyoslanadi, qo'shilinadi. Lekin bu Ramazon aytishdagi muammo pul so'rash, bolalarni shunga o'rgatishlik, ya'ni odamlarda, ya'ni bu Ramazon aytishda pul so'raydi, maqsadi shu bolalarni. Bu narsa endi yaxshi emas. Bolani shu pul so'rashga o'rgatishlik, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto sahobalardan shuning uchun ham bay'at olardilar, hech kimdan hech narsa so'ramaysan deb. Natijada sahobalar kerak bo'lsa ot ustida turganda qamchisi tushib ketsa ham birovdan olib berib so'ramas, o'zi tushib olardi shuni. Boshqa bir hadisda bu tilamchilikni xataridan ogohlantirib, la tazalul mas'alatu bi ahdikum hatta ya'ti yawmul qiyama wa laysa ala wajhihi mudhatlahum deganlar. Birlaringa bu tilamchilik shu darajaga boradiki, qiyomatda yuzda bir parcha eti yo'q, go'shti yo'q holatda keladi degan. Yuzsiz bo'lib keladi, ya'ni so'raverib, so'raverib oxiri o'zimiz aytadi, yuzing qolmadi deydi, xuddi shunaqa bo'lib keladi qiyomatda. Ana shu narsaga bolani o'rgatib qo'yilmasligi kerak. Shu e'tibordan bu bir yaxshi emasdek ko'rinadi. Buni o'rniga shuning uchun ham insonlar o'zi bolalarga bir odamlarda mana bor hayitlik berish, boshqa narsa uni joriy qilingani yaxshi, lekin bolani o'sha so'rab eshikma eshik tilamchilik qilib yurishligiga o'rgatib qo'yilmasligi kerak. Allohu a'lam.